Assalomu siz Pay Dubai Afrika kanaldasiz. Mana biza u videolarimda aytganimdek Turkiyaga Bodrum Turkiyaga mana biz Istanbulga keldik. Uzun video olmaganmiz. Istanbulga keldik. Hozir biz Bodrumga chiqib ketamiz persadka qilib. Mana mazkur mana samolyotlar sizlarga yaxshi ko'rinadi. Uzr bularga optalimanda yosh bola bilan ketyapti. O'rtog'im Shodbek bilan sevimli dostlarımızın karnını doyuracağı yemeği Вот, всем здравствуйте, на канале Pay Dubai и Трикозаря. Короче, вот мы уже в Стамбуле, мы пересадку сделали, а теперь едем в Бодрум. И я много влогов и челленджев буду там снимать, короче. Вот. Извините, что я не смог снять видео, как я был в Стамбуле летел. Вот, короче, тут такие самолетики. Вот, первый раз взял. Вот, mana hozir samolyot uchishga подготовиться. Yaxshi ko'rgan ekanmiz. Mana biza hozir ana короче biza hozir yurib uchadiku. Pauza qilamiz. Hozir pauza qilib qo'yamiz. Samolyotga atlashadi. Загрузка qilib qolishi mumkin-da. To'xtab qolishi mumkin shunga. Mana biz yurib ketyapmiz. Mana hozir 5 minut. Mana hozir yana aslincha pauza qilib qo'yamiz. Uchish bo'lgandan keyin osmonni kattaligini mana hozir samolyot uchib navigasiya ushlagandan keyin davom etaman. Короче, oddiy keldi. Mana hozir hozir mana tezlashayotgan sizlarga ko'rsataman. O yig'laganga buzuq yosh bola bor ekan. Uning soni tushayotgan. Mana samolyotlar. Mana короче hozir sekin burilib tezlashadi, to'xtab. Ertayam birinchi Bodrumga borib, Bodrumda где-то 5 talab vlog olaman-da. Keyin Istanbulda ham 2 ta olaman. Vlogdir. Не влоги же, а блогер. Hozir men samolyot to'xtab turibdi. Telefonimda o'ynayapti-ku, samolyot yurgani uchun shunaqa bo'lyapti. Sizlarga ko'rsataman, конечно же. Eslab qolinglar, biz umuman aldamaymiz. Biz unaqa narsani xuddi samolyot kabinasida unaqa qilmaymiz. Sizlarga men rostiga ko'rsataman, samolyotlar. Rostdan hozir Istanbulgacha Toshkentdan Istanbulgacha olmaganimga uzr. Mana endi Istanbuldan Bodrumgacha olaman. Men to'xtab qoldik. To'xtadik.
samolyot подготовиться qilyapti hozir. Ikkita sразу. Biz bilan 3 ta. 5 tane ketyapmiz. Biz 5 ta oila ketyapmiz. 14 kishi. Ha, 14 kishi. Undan tashqari samolyotda yana 260 kishi. O böyle. Şimdi sizlarga bir tane aytmoqchim, bu videomni men shu hozir blog qarashim. Men shu videolarimni приложениесі ko'p. Men bunicha bir kun oldim. Men shu kechasi chiqdimda 17-iyun kechasi chiqdim. Soat 2larda. Kechasida mana bugun 18-chi. 18-da soat 2:30 kechki chiqdingmi? Xo'p. Nima farqi bor 17-chi, 18-chi kechasi chiqamda soat 2da. Bu orqamizdan kim ko'rayotganmiz? Samolyot turibdi. O'lib qoldimi deymanmiz. Bu mana biza gazovamiz, gazovchi qolamiz hozir. Mana samolyot. Mana. Ha, bo'lib tushdi. Mana endi hozir biz podgotovka qilamiz uchishga. Bir soatdan bir podgotovka qilamiz. 1,5 soat bo'ldi. O kim eshitayotganmiz? Mana. Shana biza unoq tushdi. Hozir mana yana nimagadir to'xtab qolamiz. Ko'rdim zo'rni. Yarim tunda o'tdik. Ikkita oyoq. Biz VIP klassda yuramiz. Kelamiz. Yo'q. Kelamiz keyin oyim. Men bitta oyim borlar. Men bilan oyim. Meniki. Buniki orqaroqda. Agar kim пересадка qilib Istanbul Bodrum shunaqa yurgan bo'lsa, like bosinglar. Подписаться qilinglar Instagramga, колокольчик bosinglar kanalga. Hozir mana podgotovkamiz Kirishsamda ovoz kelyapti. Soatdan beri podgotovka. Ona ko'ra o'zimiz haydasa o'laykan samolyotdan. Sochim ezvordi. Prepare for takeoff. Ana. Uçuşga tayyormiz deyapti. Yaponcha bilaman. Yapon tilida o'qiyman. Unda hop. Ha, nima degan? Unaqa so'z yo'q. Ha, nima degan? Mana. Biz uchamiz. Ha. Bize kutib o'tiramiz. Biz borib cho'mishimiz kerak. VIP jacuzzilarda cho'milishimiz kerak. Yerda cho'milayotganimizda 5 yil oldin pul to'lab qo'yadi. Yerda selfie kamerada olaman. Dengizda, basseynlarda, jacuzzilarda cho'milayotganimizda. Selfie kamerasini buzadi. Bu bilan. Challenge. Challenge bo'ladimi? Nima farqi bor?
Ha, kim siz olmaydimi? Kim tezroq suzadi, kim ishlama, sanmas. Voy. Men suv havzalarigacha 5 yil borganman. Mendan 5 kun borganman. 5 kun. Qancha uzatsam to'g'ri suzaman, tezroq suzaman. To'g'riroq, men qanaqa suzaman, noto'g'riroq. Chor. Azam qarangda. To'g'ri suzaman. Bilaman agar sen Suzishga men 2 yoshligimda borganman. 3 yoshligimda. Ama 0 chiqib yoshim, ketganman. ama 1 oyligimda borganman. Gapni qara. Men 2 yoshligimda suzishga borganman. 1 yoshligimda O'lishga borganman. suzishga borganimda cho'kib ketganman. Nima dedim? 2 yoshligimda borganman, lekin 1 yoshligimda cho'kib ketganman suzishga borib. Ha, 1 yoshligida suzishga borib cho'kib ketsan, keyin cho'milgansan. Ha, 2 yoshligimdan men suzishga borganman, lekin 1 yoshligimda suzishga borib cho'kib ketganman. Buchi mana bunaqa kim ko'rayotgan bunaqa jiletkalar bor-ku. O'shani u yerga olib tashladi. Mana. O yerga olib tashladi. Mana. Voy, bilan nima buncha kutadi? Vlogni oxiriga yetyapti. Пилот вообще бумага пилота. Манчо, ой, трапты. Кофе, лечи, пили пиво. Пиво. What is your name, Oybek? Giramiz. Oyim charchavdilar, uxlab qoldim. Короче, у меня влог подходит к концу. Короче, ставьте лайк, кто делал... ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, ссылка будет в описании, жмите на колокольчик и подписывайтесь на мой инстаграм. Сейчас не будет конец, я просто говорю. Будет конец. Умираем от голода. Бля, когда? Мы завтракали в 2 часа Ночи. 61 минут. Давайте, вот у меня влог подходит к концу. Всем пока. Жмите на колокольчик, подписывайтесь на мой инстаграм, ссылка будет в описании, потом... Всем